Ehtiyot bo'l. Buyog'roq o't, o'shanga yopishmasdan. Ah. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Nima qilyapti bular? Assalomu alaykum, dada. Alaykum assalom. Assalomu alaykum, dada. Ular uy ishlarini o'rgatayotgandim. Yordam berishsin deganingizga. Ey, tasha supurgini. Ayollarni ishini qilmasdan. Xo'p. Sen ham tasha ketmonni. Hali yosh bolasan. Borlaring, kirlaring uyga. O'zingiz yaxshimisiz? Nima bo'ldi? Ha, yaxshi. Nimaga qaytib keldingiz? Sizga turish mumkin emas edi. Yoturish jonga tegdi. Hali unisi keladi, hali bunisi keladi. Yoqmayapti hech narsa. O'zligicha aql o'rgatishadi. Hech kimni ko'rgim kelmayapti. Mayli, sizga o'zim uyda yaxshi qarayman. Holdan toymang. Ha, yur. Og'riyapti.